Alaykum. Tiko oldik, aka, hamma hujjatlar o'ziga. Propanga moshin, motor naqadar moshin bozorga olib keldik buni hozir. То есть kimga qiziq bo'lsa, nimasidir, motori. Mana, motori ham yaxshi. То есть karburator, benzin nasos, hammasi, akkumulyator, moshin antifrizda. Moshinadan faralari заводской turibdi. Oldin faralar. Xo'sh. Moshina полный документ, akalar. Kimga сбор bo'lsa, сбор sotamiz. Moshina kuzov kerak bo'lsa, motor kerak bo'lsa, salondan biror narsa kelsak, kalapocha qilib ham beramiz. Moshina muzikalar ham o'ziga turibdi. Mana, ko'rsatib yuboring o'sha yerdan. То есть muzikalar qo'yilgan. Hamma moshina naqadar, короче, haydab yurgan moshinani hozir moshin bozordan borib olib keldik. Orqasiga kelsak, orqasiga propan tabletkasi turibdi. Propan tabletka. Moshina dokumenti propanda, propanda. Kimga nimasi kerak, kuzov kerakmi, motor kerakmi, yo сбор olamiz desangiz ham, kelishtirib, arzon qilib berib olamiz, aka. Yozinglar, telefon qilinglar, layk bosish esdan chiqmasin. Rahmat.